Assalamu alaikum, hurmatli kanalimiz muhlislari. Bugungi video kursimiz Excel dasturida bitta yacheykaga ism, familiya, ot va yozilgan bo'lsa, shuni qanday qilib har bir ism, familiyani, ismni alohida, familiyani alohida yacheykaga olish haqida bo'ladi. Buning uchun biz kerakli yacheykalarni belgilaymiz va quyidagilarni tanlashimiz kerak. Xo'p, endi bu yerdan xo'p, o'zgartirmaylik. Kengisi. Eng asosiy joyi bizga mana shu qismi bo'ladi. Nimaga qarab yacheykalarga ajrataylik degan narsada biz probelni belgilaymiz va mana ko'rib turganingizdek taxminan xomaki ko'rinishini ko'rsatyapti bizga. Demak, Kamolov Mansurxon Muhammadovich yozuvlari har biri alohida yacheykaga o'tadi. Xo'p, gator. Mana. Endi bitta muammo paydo bo'ldi bu yerda. O'g'il qizlar alohida yacheykaga o'tdi. Endi bu narsani birlashtirish funksiyasi yordamida qayta birlashtirish mumkin. Bu yog'i. Quyidagicha bo'ladi. Demak, tenglik belgisi va stepit funksiyasi bor bizda. Birinchi ustun nuqta vergul qo'yamiz va ikkinchisi endi akvarelga qo'shilib yozdi. Shu yerda yana bitta qo'shimcha kiritib ketishimiz kerak. Quyidagicha, demak, qo'sh tirnoqning ichida qo'sh tirnoq, bitta ochiq joy va yana qo'sh tirnoq. Va nuqtali vergul qo'yadigan bo'lsak, endi akvarelga orasida ochiq joy bilan yo'l paydo bo'ladi. Kerakli qiymatlarni mana belgiladim. Xo'p, endi nima qilamiz? Endi mana shu qiymatni nusxalab, sharafi degan ustunga faqat qiymatini nusxalaymiz mana. Qiymatini. Bu bittasi qolib ketdi. Bu ikkita qiymat bizga kerak yo'q. Ustunni endi bemalol familiya, ism, sharafi ko'rinishda o'zgartirsak bo'ladi. Har bittasi alohida ustunga o'tdi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.